Azizlarim, hozir sizlarga mana shu holatimdan mana shu holatga qanaqa qilib kelib qolganimni aytib bermoqchiman. Ko'rib turganinglardek, bu mani tug'ruqdan keyingi holatim. O'zi ham naqd 74 kilo bo'lganman. Bu esa mani 14 kiloga ozganimdagi holatim. Qanaqasiga ozdingiz desanglar, mani sog'lom ozishimga NL mahsulotlari yordam berdi. Har kuni Biadron, Drain Effect, kokteyl va lyuks choylarni ichib ozdim. Biadronni foydali tomoni shundaki, homilador va emizikli ayollarga ham mumkin bo'lib, charchoq, stress, depressiya holatlaridan chiqib ketishga yordam beradi, tetiklashtiradi. Bundan tashqari, ayollarda kista, mioma, mastopatiya kasalliklarini oldini oladi. Immunitetni ko'taradi, yosh bolalardan kattalargacha bemalol iste'mol qilsa bo'ladi. Hidsiz, ta'msiz, juda ham foydali ichimlik. Drain Effect esa organizmdagi ortiqcha отёк, shlak, toksinlarni chiqarib tashlashga yordam beradi. 100% tabiiy mahsulot, emizikli ayollarga ham mumkin albatta. Ishishlarimni ham aynan mana shu mahsulotga yetkazdi. Bu kokteyl juda ham foydali bo'lib, ham qorinni to'q tutadi, ham energiya beradi, ham ozdiradi.